Buvayda tumani Nayman mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Mahalladagi mingdan ortiq xonadonlarning deyarli har birida issiqxona mavjud. Jami 53 gektar tomorqa yerlarning 23.8 gektarda issiqxonalar tashkil etilgan. Buning evaziga ishsizlikning oldi olinib, kambag'allikni qisqartirishga erishilmoqda. Eng asosiysi aholi daromadi ortayapti. Xususan Avazxon Umarov ham 6 sotixda tashkil etgan issiqxonasidan birinchi hosilning o'zida 80 million so'm daromad olishga erishdi. 5-6 million rasxat qilamiz shu xarajatimiz. Yanvardan boshlab urug' chachaymiz. Ustularini yopib, issiqxona qilamiz bularni. Keyin issiqxona qilgandan keyin mana bunday ko'chatlar yetishtiramiz. Shu unib chiqqanda shu umumiy jami bo'lib 200 mingta ko'chat chiqiladi. 400 so'm, 500 so'm, 300 so'm atrofida sotiladi. Daromadimiz shunda sarf xarajatimizdan tashqari 70-80 million pul qoladi. Valijon O'sarov esa xonadonidagi 9 sotixli issiqxonada oila a'zolari bilan mehnat qiladi. O'tgan yilgi olingan daromaddan ruhlangan holda bu yil issiqxonani yanada kengaytirdi. 9 sotixdan 3 mahal hosil olamiz. O'tgan yil 300 metr qilganmiz shunaqadan. 30 metrlikdan 10 ta xona edi. Shu pulimizni sanadik oxirida. Sanaganimizda 125 million pul oldi. Daromad yaxshi. Keyin chirindimiz bor. Chirindimiz tashaymiz. Mana bu yil 400 qop chirindi sotdim. 22 ming, 23 ming, 25 mingdan sotdik. Xarajatimizni ko'tarib, 7 ortdi. Qolgan daromadimizga o'tgan yil eski uyimni buzib, yangi pishgan g'ishdan solib uy qildim. Endi bu yil xudo xolasa shu uylarimizni qilamiz, ortib qolsa bitta mashina olmoqchimiz. Issiqxonalarda ekilgan ko'chatlar yaxshi rivojlanishi uchun isitishda asosan termos usulidan foydalanish yo'lga qo'yilgan. Bu usulni qo'llash tabiiy gaz yoki ko'mirning sarflanishiga ehtiyoj qoldirmaydi. Ortiqcha xarajat qilmaslik hisobiga mahsulot narxining arzonlashishiga ham erishiladi. Arzon va sifatli mahsulotning esa albatta bozori chaqqon. Mana misol qiladigan bo'lsak, birinchi hosilning o'zidan bizning mahallamiz 26 milliard 709 million so'm daromad ko'ryapti. 23.8 gektar issiqxonadan. Ikkinchi hosilimizga bo'lsa, ko'chatlar sotib bo'lingandan so'ng yerlarga ishlov beriladi. Ishlov berilgandan keyin ularga qalampir, pomidor, bulgarskiy ko'chatlar ekiladi. Ko'chatlarni yetishtirib hosil olinadi. Ularni ham sotish yo'lga qo'yilgan hozirgi kunimizda. Uchinchi hosilimizga bo'lsa, yer ishlov beriladi. Keyin bo'lsa sholg'om turib shunaqa narsalar ekilib, har bitta tomorqamizdan, issiqxonalarimizdan 3 marotaba hosil olish yo'lga qo'yilgan hozirgi kunimizda. Shuningdek, mahalladagi 44-chi umumta'lim maktabida o'quvchilarni mehnatga o'rgatish va ularda tomorqadan unumli foydalanish, daromad topish borasida ko'nikma shakllantirish maqsadida issiqxona tashkil etilgan. O'quvchilar darsdan so'nggi bo'sh vaqtlarini ustozlari bilan aynan shu yerda o'tkazishadi. Ularga urug' sepishdan boshlab ko'cha tekish va parvarishlashgacha bo'lgan barcha jarayonlar to'liq o'rgatib borilmoqda.